Assalomu alaykum. Men ajrashganman. 6 yil bo'ldi. Tezroq turmushga chiqish uchun nima maslahat berasiz? Avvalambor istakni maslahat beraman. Istak bormi turmushga chiqishga? E'tibor qarating. Agar 6 yildan buyon turmushga chiqmadingizmi? Demak, xohish yo'q. Ongida ha turmushga chiqishni istayman degan gap so'z bor. Fikr hayol bor. Ong ostida esa turmushga chiqish xavfli degan dastur bor. Shuning uchun ham turmushga chiqishga qiynalyapsiz. Ichki qo'rquvlaringizni topishingizni va yechishga harakat qilishingizni maslahat beraman. Buning uchun 3 kun mobaynida daftar ruchka olib, har kuni o'zingizga 5 marotaba, bir kunda 10 marotaba savol bering. Turmushga chiqsam, buning men uchun qanday xavfli tomoni bor? Turmushga chiqishimni men uchun qanday yomon tomoni bor? Turmushga chiqsam, men bilan qanday yomon narsa ro'y berishi mumkin? Degan savolni o'zingizga 3 kun mobaynida berib, birinchi kelgan fikringizni daftarga yozib boring. Va mana shu fikringizni 3 kundan keyin barcha yozganlaringizni ochib o'qisangiz, ichki inkorlaringizni ong osti qarshiliklarini va negativ buzg'unchi dasturlaringizni aniq va yaqqol ko'ra olasiz. Keyin bu negativ buzg'unchi dasturlarni yechish kerak.